Ko'rib turganingiz, Lochin brendi asosida ishlab chiqarilayotgan mototsikllar. Biz bu zavodda avval ham bo'lganmiz 2021-yilda. Oktyabr oyida ayni shu zavod endi ish boshlagan bir paytda biz kelib bu korxona haqida ko'rsatuv qilganmiz, uni rahbari bilan suhbat qilganmiz. Bilasizmi, mana shu korxonani keyingi istiqboli bilan ham qiziqdik. Ya'ni o'sha paytda korxona rahbari davlat rahbarini e'tirofiga munosib ko'rilgan edi. Ya'ni Shuhrat medali bilan taqdirlangan edi. Tadbirkorlar bilan bo'lib o'tgan muloqotda davlat rahbari ishonch bildirgan edi va bu ishonch nechog'li oqlandi. Biz uchun bu qiziq edi. Bilasizmi, kelib juda ham quvondik va mana shunday bir korxonalar bugun shiddat bilan rivojlanayotganini ko'rib, ertangi kunga bo'lgan bizning ham ishonchimiz, umidimiz karrasiga ortdi. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, o'tgan safar kelganimizda barmoq bilan sanarli modellar ishlab chiqarilar edi, quvvat ham o'ziga yarasha edi. Biz bugun korxona rahbari Sohib Sulaymonov bilan yangiliklar haqida gaplashmoqchimiz. Sababi yosh, intiluvchan tadbirkor juda ko'p yangiliklarga qo'l urgan. Hatto men mana shu minib kelayotgan mototsikl ham ana shu yangiliklarga bir misol. Mana eshityapsiz, umuman ovozi yo'q. Demak, Lochin brendini keyingi 3 yillikda erishgan muvaffaqiyatlari haqida bugun hikoya qilamiz. Sohib aka, men hozirgina esladim. Ya'ni 3 yil avval sizda korxonangizda bo'lgan edik va korxona endi tetapoya qilayotgan, faoliyatini kengaytirayotgan bir mahal edi-da. Bizni bugun qanday yangiliklar bilan bir hayron qoldirmoqchisiz? O'tgan safar men hayron qolganmanki, Buxoroda mana shunday chiroyli, xalqimiz uchun juda kerak bo'lgan bir mototsikllar, kerak bo'lsa bir avtomobilga yaqinlashib qolgan texnikalar chiqqanini ko'rib xursand bo'lgan edim-da, hayratlantirgan edi bu. Bugun nimalar bizni bir ko'zimizni quvnatadi? Nima yangiliklar bor? Yangiliklar juda ham ko'p. Haqiqatan ham hozir o'zingiz baho berasiz, buni ko'rib chiqib, mana hozir mijozlarimiz ham olib ketyapti. Ha, qarang, biz ko'rsatuv boshlash arafasimizda mijozlar ham shu yerda tayyor. Shunday, ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, bu Lochindan olibsiz. Muborak bo'lsin, qulluq bo'lsin, yaxshilikka xizmat qilsin. Nimaga aynan buni tanladingiz? Dvigatel motorlari baquvvat. Elektronik o'tishga ekan. Aha. Qizliqlari yaxshi. Yaxshi. Biz g'izdo'yni olib ketyapmiz. O'zi bu Lochin ishonchni oqlaganmi? Ha, ishonchni oqlagan, shu uchun kelib Lochin olganmiz-da. G'ijduvonga olib ketyapsiz. Mana shu necha pulga oldingiz? Buni 30 million 100 ming oldik. Demak, qo'ni qo'shni xizmatini qilib pul ishlasa ham bo'ladi bunda. Albatta, albatta. Siz sotuvchisiz-a? Xaridorlar ko'pmi hozir endi? Talab ko'pmi? Juda ko'p. Boshqa brendga qaraganda Lochin brendini eski bozorda mustahkam qo'yib turganmiz. Ya'ni bozorda o'zini o'rniga ega. Sizdan so'ray qolaylik, nechta turdagi mahsulot sotyapsizlar hozir endi? 50 turga yaqin. 50 turga yaqinmi? Men o'tgan safar kelganimda kamida turi ham. Sizlarga rahmat, sizga oq yo'l, sizni bozoringizni bersin, sizga mana shu baraka olib kelsin. Mana hozir biz real bir misolni ko'rdik. Hozir qarang-da, juda hajmim ko'payib ketgandek ko'rinyapti-da. O'tgan safar kelganimizda 4 ta 5 ta bor edi. Ishlab chiqarish quvvatingiz qanchaga ortdi? Ishlab chiqarish quvvati hozirgi kunga bitta smenada bizda 150-200 ta dona mototsiklga ishlab chiqaryapmiz. Bu safar kelganlaringizda adashmasam 6 xil yo 7 xil turi bor edi. Hozirgi kunda 50 dan ortiq turi mavjud. Mana hozir qarang-da, siz 150 ta ishlab chiqaryapsiz deyapsiz bir kunda. Men hozir ko'rsatuvni qaytarib ko'rganimda siz aytgan ekansiz, bir kunda 25 ta ishlab chiqaryapsiz degan ekansiz. Shunaqa. Hozirda 150 ta, bitta smenada 150 donada mototsikl ishlab chiqaryapmiz. Demak, Lochin katta qudratli zavodlardan biriga aylandi. Xudoga shukr, shunaqa. Endi buni piyoda aylanamizmi? Endi hozir havo ham qizib turibdi, ko'rib turibsiz. Territoriya ham ancha katta bo'lgan, agar xo'p desangiz, texnikamiz bor, o'shanga birgalashib bir aylantirib chiqamiz. O'tgan safar zavodda bu boshdan boshiga borguncha bir pasda borsa bo'lardi-da. Endi qarab turibman, maydon juda katta bo'lib ketibdi-da. Demak, bizda Lochin bo'ylab, Lochinda sayohatimiz boshlandi. Umumiy
5 ta sexdan iborat bo'lib zavodimiz. Hozir bo'yoqlash sexidan bir boshidan boshlab jarayonni ko'rib ketamiz. O'tgan safar kelganimizda ham bo'yoq sexi bor edi, lekin endi ish boshlagan edi. Xuddi shunday hozir bo'yoqlash seximiz anchagina modernizatsiya qilindi. Ko'rinib turibdimi? Konveyer sistemada qilib o'sha ishlab chiqarish quvvatiga yarasha sex qurildi. Sobiqda demak konveyer mana shu yerdan boshlanadi. Kraska bo'yoq sexini birinchi boshlanish jarayoni shundan boshlanadi. Bizga hozir bort sexidan tayyor 100% tayyor holda bort keladi. Bort mana shu konteynerlarga yuklab, bundan keyin 12 ta vanna xim обработка deyiladi bizga. Kimyoviy tozalash vannalardan o'tadi. Bular nargi sexda tayyor holga keltiriladi. Bu bort sexida alohida o'sib boyasiga aytganim sabab 5 ta sexdan iborat shasse seximiz, bu ya'ni rama chiqariladi. Undan tashqari bort seximiz bor. Bort sexda chiqadi. Bortdan keyin kraska sexidagi kraska sexdan sborkaga boradi. 5-seximiz o'zi yangi qurilgan, uni ham sizga ko'rsatib o'tamiz. Akkumulyatorni yig'ish sexi bo'ladi. Ha, tushunarli. Demak, mana shu yerda 12 bosqichda o'tadi. 12 ta vanadan o'tadi. Bu degani har tomonlama ob-havoga moslashtirilgan. Mototsiklda asl rangi shu yerda paydo bo'ladi. Mototsiklning asl rangi shu yoqdan boshlanadi. Ungacha bunga 4 xil qoplama beriladi. Erta qishga, yomg'irga zanglamaslik uchun, quyoshga o'zini bir xil tutish uchun bunga 4 xil, 5 xil qoplama qilib, oxirgi etapi paketga o'tadi. Mana bo'yoqlash jarayoni ham juda chiroyli ekan. Konveyerni o'zi 47 minutga aylanib chiqadi. 47 minutga mahsulotimiz noldan tayyor bo'lib chiqadi. Temir holida kelgan mahsulot mana bunday chiroyli bo'lib bo'yoqdan chiqib keladi. Mana hozir tayyor, ha, bu kraska surilgan, lak urilgan, mana qarang. Yaltirab turibdi. Hali o'zi issiq. Hali issiq. Bu Yevropa standartiga talabiga javob beradigan darajada. Hozirgi kunda biz Yevropada ham, Tojikistonda, yana boshqa joylarga eksport qilishganimiz uchun ana shu bo'yoqlash standartini hammasini o'zimizga moslashtirib qo'yganmiz. Korxona Yevropaga ham eksport qilyapti. Yevropaga ham boshladik eksport. Bir kunda bo'yoq sexi nechta mototsiklni mana shunday detallarni bo'ya oladi? Agar 2 smenaga ishlasa 350 dona mototsiklni to'liq bo'yoqlab berish quvvatiga ega. Bu yilga endi mo'ljallayapmiz, 30 mingtani mo'ljallayapmiz. 30 mingta sotilyaptimi shu? Sotiladi, talab juda ham ko'p. Respublika bo'yicha hozir 18 ta dilerstvamiz bor. Mamlakatimizda tadbirkorlik rivojlanyapti-da. Mana kichik tadbirkorlar uchun ham, dehqonlar uchun ham juda qulay-da bu. Issiqxonalarga, undan tashqari siz aytganga o'xshab hamma ishga qulay bo'lib qoldi bu. Bozorlarning oldida taksi vazifasini ham bajarib turibdi. Taksi vazifasini ham bajaryapti. Hozir mana bu mahsulotimiz bo'yoq sexidan chiqqan, bort qismi to'liq yig'ilib, mototsiklga o'rnatilyapti. Hozir Sohib aka, qancha foiz mahalliylashtira oldik korxonani? Bugungi kunda hozir 70% ga mahalliylashtirimiz yetgan. Xudo xolasa shu yilni 3-kvartalga biz mo'ljallangan orqa zadniy most deyiladi, o'sha bilan vilkani ishlab chiqarishni o'zimizga qo'ymoqchimiz. Sohib aka, o'tgan safar kelganimizda metallarda chetdan olib kelayotgan edingiz-da. Rossiyadanmi, adashmasam Xitoydan? Ha, shunaqa. Chet davlatdan. Hali ham shunaqami? Yo'q, hozir 100% o'zimizda Samarqand metallurgiya zavodidan olib turibmiz, ichki bozordan olinyapti. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan deyarli hamma hududlarimizda metal korxonalari ochilyapti-da. Avval biz metallurgiya zavodi deganda faqat Bekobodni tushunardik. Shu yerda. Hozir Namanganda ham bor, Andijonda ham bor, Samarqandda ham bor. Bu sizga o'xshagan ishlab chiqaruvchilar uchun qulay menimcha. Xuddi shunday. Hozir endi tadbirkorlarga shu davlat rahbari tomonidan juda ham katta imtiyozlar yaratib berildi. Bizning asosiy hamkorimiz Samarqand metallurgiya zavodi. Endi sizga transportirovkasi ham qulay, yaqin hududda. Afzalligi bizning mahsulotimiz talabiga mos keladigan metallni ishlab chiqarib beryapti. Shu darajaga yetdimi? Yetdi, shu darajaga yetdi. Bizning talabga qarab ishlab chiqarib beryapti. Ha, hozir mana qarang-da, bozorga kirganingizga ham baribir 2018-yil boshlangan faoliyatni. 2018-yil. O'shandan beri masalan mahsulotingiz bozorda-da. E'tirozlar, shikoyatlar bo'lmayaptimi? Bu metall chirib ketyapti, motori unaqa ekan degan. Chunki sinov muddati o'tib ham bo'ldi-da. Biz 70% o'zimizga ishlab chiqaramiz. O'sha uchun aka hamma kamchilikni bartaraf qilishga kuchimiz yetadi. Keyin ko'p eshitganman, mana Xitoydan olib kelingan mana unaqa mototsikllarda ko'pini ehtiyot qismlari topilmaydi deyshadi-da. Qiynalishar ekan, masalan, buzilib qolsa ehtiyot qism izlab yurishar ekan. Sizda qanaqa masalan? Respublika bo'yicha har bitta dilerimizning oldiga texnik uslugalar qo'yilgan. Hammasi zapchasi 100% to'liq bor. Saobatga o'tgan safar ham kelib hayratga tushganmanki, bu ham kichik bir avtomobil zavodida. Hammasi o'zimizning yoshlar-a? Shu, hozir hammasi shu o'zimizning yoshlar va ba'zi birlari kollejda bitkazib kelgan. Kollej davomida shu yerda praktika qilib, praktikadan keyin qolib ketgan yigitlar ham bor.
Lochinni to'liq milliy brend desak bo'lar ekanda. Xuddi shunday. Xodimidan tortib mahsulotigacha. Shunday. Uni chaqqonligini qarang bu yigitlarni. Konveyerni bu boshidan u boshigacha har 7 minutda bir dona mototsikl tushadi konveyer. 7 minutda. 7 minutda bir dona tayyor mototsikl tushadi. Yo'q-a? Shuni. Qarang. 7 minutda bu yerda 0 dan boshlangan jarayon butun bo'lib chiqib ketadi. Oxirgi konetsida har 7 minutda bitta mototsikl tushadi. Dahshat-ku. Qoyil. Mana o'zi ko'rib turibsiz, harakatini qarang, chaqqonligini qarang. Mana bu yerda yuzlab mototsikillar turibdi-da. Yangilik deganingizda hozir mana bu o'zana eski modelda chiqib turgan dvigatellar hozir shuni ustiga ish olib borib, buni yangi modelini qo'yganmiz. O'zimizning mahalliy tilga aytsangiz, karburatorda ishlaydi. Bular o'sha zamonaviy qilib Euro 4, Euro 5 ga moslashtirib injektor qo'yilgan. Ayollarimiz ham bor ekanda. Hormanglar, charchamayapsizlarmi? Tushunyapsizmi siz buni? Qachondan beri ishlaysiz? 6-yil bo'libdi. Oyliklaringiz qanaqa? 6 million. 6 million. Yaxshi olar ekansiz. Shu yoqqa ishlab kam bo'lmadi. Uy bekasidan avtomobil sozga aylanib ketish qiyin bo'lmadimi? Yo'q, oson, hech qanday qiynalganmi? O'rgatdi, bachalar o'rgatdi. Charchamang, baraka toping. Sohib aka o'zi nechta odam ishlayapti hozir? Hozir 250 ta xodim ishlayapti. Shulardan 40 tasi ayol kishi. Shu seximizning o'zida 17 ta ayol ishlaydi. Bu gaplashgan opa ham o'g'li bilan birga ishlaydilar-da bu kishi. Oilaviy ishlaydi. 6 million oylik olaman deyapti. Yaxshi oylik endi u. Salkam $500. Hamma xodimlar shunaqa oladimi yo bu kishi ko'proq oladimi? Bu kishidan yuqori oladigan ham bor. Demak, o'rtacha shu opani oyligini olsak bo'lar ekanda. Zavodning o'rtacha oyligi sifatida. Shunday, o'rtacha opani oyligi masalan. Mana bu yerda tayyor mahsulotlarni qalashtirib terib qo'yibsiz. Bu safar kelganingizga mahsulot yetmay turuvdi-da. Hozir ishlab chiqarish quvvati ko'targandan keyin ana o'sha anchagina o'zimizga ortiqcha ham zaxira ham qilib qo'ydik. Mijoz so'rab qolsa, mana deb taklif qiladi. Hamma xilidan, hamma turidan bor. Shartnoma qilganda ham bizdan yetkazib berish muddati 4 oy, 5 oy edi. Hozir o'shani kamaytirib, kelgan payt mahsulot yetkazib berishga tayyormiz. Sohib aka, biz mana shu islohotlar amalda bo'lyaptimi, yo'qmi? Shularda ko'p qiziqamiz va o'rganamizda. 2021-yil oktyabr oyida kelgan ekanmiz. Oktyabrda oxirlarida sizni korxonangizga kelganimizda korxona ochig'ini aytishimiz kerak, endi quvvat olayotgan payti edi-da. Odamni juda xursand qiladi, kelajakka bir umid uyg'otadiki, oradan 3 yil o'tib buni qarang, qanday bir gigant korxonaga aylanib ketganda. Demak, biz to'g'ri yo'ldamiz. Xuddi shunday. Davlat rahbari o'shanda sizga ishonch bildirib shuhrat medali bergan edi. Shu haqda ham gaplashgandik. Orqaga yo'l yo'q deb aytganlar endi. Haqiqatan ham biz tadbirkorlarga juda ham ko'p imkoniyatlar yaratib berilgan. Hali bu 20% dan biz foydalanganmiz. To'liq foydalansak, bundan ham xudo xolasa katta rejalar qo'yilgan. Kelgusi kelganingizda yana yangiliklar bo'ladi. Qarang. Bir pasda shunday qudratga ega bo'lish juda quvontiradi odamni. Bor. Bu faqatgina so'zda emas, biz tadbirkorni qo'llayapmiz, tadbirkorga sharoit qilyapmiz degan faqat so'zda emas, amalda bo'layotganini mana xohlagan odam kelib ko'rsin. Bizda 3 yillik oldingi ko'rsatuvimiz bilan bugungisini solishtirsak. Bemalol solishtirsa bo'ladi. Hozir mana davlat tarafiga qarab biz ham ishlashni boshladik. Yangilik deganingizga elektromotorlarni ishlab chiqarishni boshlaganmiz. Ular elektrda yuradi. Elektrda yuradi. Bu hozir ko'rganimiz benzin yoqilg'isida yurardi. Hozir o'shani elektr energiyada yuradigan mototsikllar ham ishlab chiqarganmiz. Uni qachondan boshladingiz? Shu yil boshi 2024 birinchi kvartaldan boshladik. O'sha sekin-sekin bu ham anchagina bozorga kirib oldi, o'zini o'rnini qo'ydi. Biz o'rganib qolganmizda, benzinga, yoqilg'iga, an'anaviy yoqilg'iga o'rganib qolganmiz. Odamlar qiziqyaptimi? Bu akkumulyatorda yuradigan mototsikl. Hozir qiziqish ancha bor, talab ham bor bunga. Hozirgi kunga chet davlatlardan, Xitoydan keltirib bizani bozorga sotib turibdi. Ulardan bizani farqimiz akkumulyator qismi. Bizani lition akkumulyator deyiladi. Hozirgi mana bu BID mashinalarining akkumulyatorida yangilik qilib qo'yganmiz. Uni quvvatlagandan keyin bir zaryadkada 100 km yurish qobiliyatiga ega. Hatto bu BYD akkumulyatoriga o'xshaydi. BYD akkumulyatoriga o'xshaydi. Buni afzalligi benzin mototsikllarda yuk ko'tarish qobiliyatiga ega. 1,5 tonnagacha yuk ko'taradi. O'zi umuman ishlab chiqarayotgan mana shu mototsiklaringizda eng og'ir yuk ko'taradigani necha tonnagacha? Eng og'ir ko'taradigan 2 tonnagacha, 800 kilodan 2 tonnagacha. Mana bu bizning akkumulyator seximiz. Elektromotor to'liq sherga yig'iladi. Akkumulyator qismigacha o'zimizga yig'iladi. Bu ham bir o'ziga xos ixtiro desa bo'ladi-da. Bu mutaxassisimiz Xitoyga
bir oy borib o'sha yerda malakasini oshirib keldi. Ha, demak Xitoydan tajriba orttirib kelib, akkumulyatorni shu yerda o'zimiz yig'yapmiz, a? Xuddi shunday. Siz mutaxassis sifatida gapirib bering bizga. Mana shu mototsikllarga o'rnatilayotgan akkumulyatorlar qancha muddat xizmat qiladi, ishonchliligi qanaqa? Bu batareyalarimiz o'zi litium fosfatli железо hisoblanadi. Bularni uzoq muddatda ekspluatatsiya qilinsa bo'ladi, 8 yilgacha ishlatsa bo'ladi. Bularni sababi batareyaning boshqaruv tizimi platasi o'rnatildi. BMS deb nomlanadi. Bu har bir batareyani boshqaradi, himoyalaydi. Qisqacha qilib aytganda, shu sababli uzoq muddat bizga xizmat qiladi. Baribir mana shu mototsikl sotib olayotgan odam uni uzoq muddat ishlatishni istaydi-da va turli xil muammolar chiqib kelishini xohlamaydi-da mijoz. Elektromobillar, akkumulyator bilan ishlaydigan texnikalarga nisbatan ochiqni aytishimiz kerak, hali juda to'la ishonchimiz ham shakllangan yo'q-da. Bu sizning mahsulotingiz nimasi bilan ishonchli? Haqiqatan ham siz aytgan gapingiz to'g'ri. Bizning mahsulot shunisi afzallik tarafini biz hozir yo'lga qo'ydikki, oldingilar oddiy mashinaning akkumulyatori yuraydi. Hozir mana akkumulyatorni ko'rdingizlar. Bu har bitta akkumulyator blok qilinadi. Blokda maxsus blokda yopiladi. Plomba holatda bo'ladi bu. Mijoz sotib olgandan keyin shu akkumulyatorning o'ziga 2 yil garantiya muddati bor. 2 yil davomida nima kamchilik bo'lsa agar zavod tomonidan bepul almashtirib beriladi yoki xizmat ko'rsatib beriladi. Bunda yangilik qilganimiz miya qo'yilgan. Mototsikl qismida qayerda nuqson borligini shu miya orqali diagnostika qilib beradi. Meni kuchim yetmayapti-ku bunga. Bu necha kilo bu? 75 kilo. Juda og'ir bo'lar ekan-da. 75 kilo bo'ladi. Bitta qutining ichida 24 dona akkumulyator. Keling mana bu o'rnatilgan mototsikllarni ham ko'raylik. Mana bu hozir O'rnatilgan tayyor o'rnatilgan 100% tayyor mototsiklimiz. Akkumulyator blok qo'yilgan o'zimizning brend bilan. Mana har bittasi o'zimizning plombada turibdi. Mana bu zaryadchiki akkumulyator zaryad olish jarayoni 6 soat 7 soatga zaryad oladi. To'liq 100% to'ladi. Qancha yuradi keyin? 1,5 tonna yuk bilan 100 kilometr to'liq yuradi. Ancha yurar ekan. Datchiklari qo'yilgan, zaryad necha foiz qolganligini hammasi to'liq ko'rsatib turadi. Demak, qarangda, masalan, buni olgan odam bemalol buni shundoq mana bu yerga tiqib, o'zini uyidagi 220 kuchlanishga ega bo'lgan bemalol rozetkaga tiqib qo'ysa olaveradi. Xuddi shunday, bemalol. Hech muammosi yo'q. Umuman muammosi yo'q. Telefonni zaryadlaganda zaryadlayveramiz. Masalan, meni uyimda past kuchlanishli elektr toki. Bu zaryad olaveradimi? Olaveradi. O'zining tranzitorlari bor, o'zining mexanizmlari bor. Quvvatlash past bo'lsa ham bemalol zaryadini olaveradi. Qarang, bu ekologiyaga ham juda yaxshi ta'sir ko'rsatadi-da. Xuddi shunday. O'zidan deylik gaz chiqarmaydi, boshqa qilmaydi. Ovoz ham chiqarmaydi bu. Ovozi ham yo'q. Endi hozirgi davr talabi shu-da. Hozirgi davr talabi. Men shuni sezyapmanki, kelajakda siz elektromobil ham ishlab chiqara olasiz. Mana bu nima edi? Bu boshqacha bir harbiy avtomobilga o'xshaydi. Bu ham 2024 yil boshida boshladik o'zi sotishni. Sotuvga chiqdi, mahalliy bozorimizga faqat sotuvga chiqqan. Bu ham anchagina o'zini o'rnini egallab oldi. Hozir bu bizda jarayonda yuribdi. Sinov jarayonida. Sinov jarayonida yuribdi. Jarayon nimadan iborat? Bunga gaz qo'yilgan. Suyultirilgan gaz. Suyultirilgan gaz qo'yilgan. Avvalgi mototsikllar benzinda edi, hozir mana elektroda bo'ldi. Benzin dvigatelda propan qo'yilgan. Hozir propan qo'yilgan. Metan ham qo'yib berasizmi? Endi sekin-sekin bu ham jarayonda turibdi. Hozir bir propan bilan isbot qilib ko'ramiz. Agar sinovdan o'tsa agar muvaffaqiyatli bo'lsa, keyin o'z metanga ham harakat qilamiz. Keyin qarang, hozir men ko'chada kirayotganimizda ko'rdim, ustida deylik dumaloq sisternalari bor, mototsikllar ham ko'rdim. Ular nima? U ham hozir bizda sinovda turibdi. Bu ham bir yangilik desa bo'ladi. O'chirish mototsikli qilib tayyorlaganmiz. Kichik zonalarga mana bunaqa katta skladlarning ichiga pojarniy mashinalar dostуп yo'q joylarda o'shalarni foydalanish uchun qo'ymoqchimiz. Yong'in o'chirish. Yong'in o'chirish mototsikli. Qarang, yaxshi o'ylanibdiki, bizda ko'p mana shahar hududlarimizda ayniqsa ko'p qavatli uylar tor joylashgan hududlarga kirib borish ham qiyin-da. Yong'inda deylik o'chog'i juda katta bo'lmaydi, lekin katta mashina yetib borguncha muammoga aylanib ketib qoladi. Bu siz ixtiro qilgan mototsikl haqiqatan juda qulay ekan. Hozir o'sha protsessda turibdi. Bozorlarning ichida, targ'ov sentrlarga shularga moslashtirib chiqaryapmiz uni. Nimadan kelib chiqilib modellashtiriladi masalan mototsikllar? Talabga qarab chiqaryapmiz-da. Masalan, elektromototsikl Xitoydan kelib turibdi, 40 kilometr yuradi. Bu bizani xalqni qoniqtirmayapti. Biz nima qilish, ustiga ish olib borib, akkumulyatorlarni boshqadan qilib, sifatini oshirib, o'zimizni talabga moslashtirib, shuni 100 kilometr yuradigan qildik. Narxchi? Undan qimmat bo'lib ketmayapti. Narx sifatda ham, narxida ham hozir bemalol Xitoy bilan yoki boshqa davlatdan kelayotgan mototsikllar bilan raqobat qilib olamiz. Narxi ham arzon, sifati ham. Narxi ham ustun, sifati ham ustun. 100%. Qoyil, Sohib aka.
Men bilasizmi, tadbirkorga imkoniyat berilsa, unga ozgina motivatsiya deymiz-ku, ruh berilsa, qo'llab-quvvatlasa, u mamlakatga yelkadosh bo'lishi. Mana 250 ta ish o'rni deyapsiz. Bir kunda 150 ta mototsikl deyapsiz. Kecha bular yo'q edi-ku. Shunday qila olar ekanda. Bu endi davlat rahbarini o'zini ahdi, o'zini va'dasi desak bo'ladi-da. Ya'ni ikkita ishchi o'rni yaratgan tadbirkorni qadrlayman, ardoqlayman deganini mana isboti, natijasi desak bo'ladi. Xuddi shunday. Bu haqiqatan ham juda ham katta imkoniyat yaratib berilgan. Ulgurmayapmiz. Hozirgi kundan bo'yi aytib o'tdim. Shu kecha kunduzda Tojikistonda vystavka bo'lib turibdi. 100% bizning mahsulotlar bor, vystavkada qatnashib turibdi. Xudo xolasa yuzimiz yorug' bo'ladi. Ishonchli oqlaysiz. Ishonchli oqlaymiz, xudo xolasa. Motivatsiya juda ham katta motivatsiya bergan. Maqsadlar juda ham ko'p. Faqat bu foydalanish kerak bu imkoniyatlar. O'tgan safar so'raganimizda ham mana bu loyihalarni aytgansizda, ya'ni kelgusi rejalaringiz nima degan savolimiz bor-da. Siz aytgansizki, mahalliylashtirishni ko'taramiz, metallni o'zimizdan olamiz, yangi modellar yaratamiz deganingiz mana qilibsiz-da. Xuddi shunday. Ajab emas, yana 2 yildan keyin kelarsiz, 3 yildan keyin kelarmiz, yana nimalarni ko'ramiz? Bu sir bo'la qolsin, lekin juda ham katta shu yil oxirigacha proyektlar qo'yilgan, juda ham katta natijalarga erishamiz, xudo xolasa. Eng muhimi, yillar bo'yi hech kim foydalanmagan bir cho'l hududda mana shunday bir mo'jiza, javohirday bir zavodni yo'lga qo'yganingizni o'zi katta jasorat. Sizga rahmat deymiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Xohishoning, xohishonmang, meni mana shu manzara juda hayajonlantiradi, to'lqinlantiradi. Sababi bu yerda xalqimizda rizq ro'zi turibdi. Bilasizmi, bundan 3 yil avval mana shu maydonda, mana shu bug'doy o'rnida saksovul o'sardi. Naryoqda ko'rsangiz, hozir saksovullar o'sib yotibdi. Agar birovni olib kelib mana shu yerda mana shunday bug'doyzor bo'ladi, mana shunday 1000 gektarlab maydon o'zlashtiriladi desa, ochig'i men ham ishonmasdim. Ya'ni menga aytishgan, o'tgan safar kelganimizda, mana shu yerda kanal qazyapmiz, 5000 gektar maydon o'zlashtiriladi deganda, ochig'i ishonqiramay qaraganman. Sababi Qorovul bozorining markazidan bir 20-30 kilometr bir sarhadsiz, poyonsiz cho'llarga kirib kelganmiz. Qanday qilib bu yerda mana shunday ishlar qilish mumkin degan o'y meni ham xayolimdan o'tgan. Lekin qilsa bo'lar ekan, jur'at bo'lsa, qat'iyat bo'lsa va Xudoga tavakkal bo'lsa, davlat rahbari qo'llab tursa, mana shunday ishlar qilsa bo'lar ekan. Mana bu yerdan o'tgan kanalning hisobiga, ya'ni bugungi kunda 26 kilometr kanal betonlashtirilib, Amu Buxoro kanalidan suv olib kelindi va Qorovul bozorida ming yillar bo'yi qaqrab yotgan saksovul, yantoq o'sib yotgan hududning 5000 gektar hududi o'zlashtirishga kirishildi. Va bugun mana shuni 2000 gektari o'zlashtirilib, mana qarab turing, bu go'zal manzarani qarang. Bog'lar barpo qilinyapti. Mana yo'lning narigi betida o'rikzorlar tashkil qilinyapti, uzumzorlar tashkil qilinyapti va paxta, g'alla ekib xalqimizning bir iqtisodiyotini yuksalishiga xizmat qilyapti. Agar 3 yil avvalgi manzara bilan bugungi manzarani solishtiradigan bo'lsak, bizda solishtirish imkoni bor. Ya'ni 3 yil avval ham tasvirga olgan edik. Mana bugun ham tasvirga olyapmiz. Osmon bilan yercha farq bor deb mana shuni aytsalar kerak. Insonning qudrati, insonning qat'iyati, uni siyosiy irodasi nimaga qodirligini, davlat rahbarini xalqiga g'amxo'rligini agar bilmoqchi bo'lsangiz, bugun mana shunday cho'ldan yaralayotgan bo'stonlarga kelishingiz kerak. Biz mana shu kanal va uni atrofida qilinayotgan xayrli ishlar haqida suhbatlashamiz. Shundan men 3 yil avval ayni mana shu yerga kelganimda mana bu kanalni betonlashtirish ishlari ketayotgan edi. Ana shunda aytishgan edi, Erkin aka aytgan edi, viloyat boshqarmasi boshlig'i, mana shu yerda 5000 gektar maydon o'zlashadi degan edi-da. Mana ko'rib turibman, qarang, bug'doyning go'zalligini qarang. Mana bu daraxtlar ekilib, bog'lar paydo bo'libdi-da. Gapirib bering endi bu ishlar tarixini. Mana shu 21-yildan buyon Buxoro viloyatimizda prezidentimizni yordamlari bilan mana shunday cho'l, qaqroq cho'lga shunday kanallarni qurib berishga katta yordamlari bilan ana shunday yaxshi kanallar qurilib berildi fermerlarimizga. Suv bu hayot degani mana shu ekani. Kim aytadi, qaqroq cho'l bo'lib yotgan joyga ana shunday 1000 gektar joyga
ko'k bug'doylarimiz bir oydan keyin kelasiz paxta ko'karib yotgan bo'ladi. Qorovulbozor tumanining mana bu cho'l quvar hududimiz deydi bu yerni. Hozir yangi o'zlashtirilgan yerlarda 24 kilometr rejalashtirilganda bu to'liq bajarildi. Avval bu yerda suv bo'lmagan, ha? Suv yo'q edi. Chorvachilikka ham sug'orishga o'shanga ham suv yo'q edi. Mana bu zovurga suv bor, zovurdan achchiq suvdan suv ichaydi. Shirin suv yo'q edi. Oqar suv. Bu suv qayerdan kelyapti o'zi? Bu suv Buxoro kanalidan keladi, Amudaryodan olinadi. Mana shu o'tirgan joyimizgacha 18 kilometr. Ikkita podyom bilan ko'tariladi. Mana bu o'tirgan joyimiz ikkinchi podyom deydi bu yerni. Endi hozir qancha joy o'zlashdi? Mana shunday bir ko'rib turgan bir chiroyli manzara paydo bo'ldi. Hozir o'zlashtirilgan maydon 2000 gektar. Mana poluz mahsulotlari ham yetishtirilibdi. Mana bog' qurilgan, o'rik bor, uzumzorlar bor. Men o'tgan safar kelganimda, mana bu qimoq tuproqni ko'rganimda, bu yerda bir ziroat bo'larmikin degan o'y o'tganida suv keladi. Lekin keyin qanday bo'lar ekan degan mana bug'doyni ko'rganimdan keyin, mana bog'larni ko'rgandan keyin fikrim mutlaqo o'zgardi-da. Unumdor yaxshi tuproq. O'zi umuman mana shu hududda qancha joyni o'zlashtirsak bo'ladi? 5000 gektar, 6000 gektarni bemalol o'zlashtirsa bo'ladi. Mana bu kanalimiz, ana bu ikkinchi podyomdan olinadigan suv yetarli bizga. Endi mana qarangda, suv ham hisobsiz emas-da. Mana oldimizda qarang qanday chiroyli bo'lib oqyapti hozir. Bu yerda suvni tejaydigan nimalar qilindi? Suv tejaydigan prezidentimizning 2024-yil 5-yanvardagi 5-sonli qarorlariga aytilgandek, ana shu hududning o'ziga hozir yomg'irlatib sug'orish 30 gektarga, mana shu fermerimizning o'ziga 30 gektarga bor. Mana bu yerda bu shiponimizning orqa tomoniga 40 gektarga tomchilatib sug'orish qilingan. Tomchilatib, yomg'irlatib qilmasak endi buni isrof qilgan bo'lamiz-da endi. Albatta, shu xuddi shunday. Husn aka, men mamlakat juda ko'p hududlarida bo'lganman-da. Mana shunday suv chiqarib obod bo'layotgan joylarni ko'rib, o'zim haqiqatda katta ishlar bo'layotganiga shohid bo'lganman. Masalan, Surxondaryoni 50 yil davomida tuproqqa singib yotgan Oqqapchig'ay kanalini masalan betonlashtirishini o'zim borib ko'rdim-da. Xalqqa minnatdor. Suv tejalayapti. Qancha yer o'zlashtirilyapti-da. Bunaqa minglab gektarlab o'zlashtirilayotgan yerlarimiz ko'pda. Nasib bo'lsa, yaqin kelajakda bu yerlar bir bog' bo'lib ketsa kerak-a. Hozirgi shu kecha kunduzga mana shu cho'l hududimizga talabgorlar ko'payib boryapti kundan kunga. Chunki mana bu kelayotgan suvni ko'rib, chiqarilayotgan kanallarimizni ko'rib tashabbuslar ko'payapti. Mana vodiyda shaharlardan kelgan fermerlarimiz bor. Mana bu yo'lda hozir kelayotgan paytimizda yerda ko'rib o'tiribdi, texnikalar ko'rib o'tiribdi. Mana shu texnikalar vodiydan kelgan dehqonlarga xizmat qilib yerni ochib, ekishga tayyorlab qo'ygan yerlarni. Qarang, endi hali og'zimda juftab turgandimda, ya'ni buni vodiyliklar bilib qolmasin. Suv borligini bilsa, bu yerga kelib darrov o'zlashtirishga kirishib ketadi deganim. Qarang, allaqachon kelib bo'lishibdi-da. Bilasizmi, eng quvonarli tomoni, eng bir ko'ngilga xotirjamlik beradigan tomoni shundaki, bu yerda yetishtiriladigan mahsulotlar bir rizqi o'zimizda. Mana qarang, hozir bug'doy 1000 gektar deyapsizmi? 1000 gektar bug'doy ekilgan hozir mana shu. Yana 1000 gektar bug'doydan olinadigan hosil qo'shilyapti-da xirmonimizga. Bozorlarni to'kin sochin qilishga xizmat qiladi-da bu. Qancha meva degani bu, qancha uzum, qancha o'rik degani bu. Xuddi shunday. Va qancha ish o'rni degani. Ish o'rni. Bu nafaqat qishloq xo'jaligi, chorvani ham rivojiga hissa qo'shadi bu yerlar suvni kelishi. Juda ham katta bir impuls beradi-da. Husn aka, o'tgan safar mana shu kanalning qurilish jarayoniga ozgina qo'lim tegsin deb, adashmasam mana shu hududlarida hozir eslay olmadim ham yaxshi, tushib Hazrat Alisher Navoiyni Farhodini eslagan edim. Men ana shu quruvchilarga yordam bergan edim-da. Ya'ni endi qisqagina bir hissa qo'shishga harakat qilgan edim. Hunarni asrabon netkumdir oxir, olib tuproqqa ketkumdir oxir. Bu Farhod tilidan aytilgan gap. Ya'ni Farhod bir manzildan o'tib ketayotsa, ko'p insonlar xuddi mana shu akalarimizga o'xshab katta bir kanal qazib yotishgan bo'ladi. Shunda Farhod ularga bir yordami tegishi uchun, xalqqa suv keltirish uchun o'zini imkonini safarbar qiladi-da, shunda aytadi-da. Shunday bir hunarim bor, uni asrab nima qilaman? Shu tuproqqa olib ketgandan ko'ra xalqqa nafim tegsin deb suv chiqarishga kirishadi va odamlarga bir mashaqqat keltirayotgan toshni yo'nib suv keltiradi. Bugun ham men ortimda ishlayotgan insonlarni Farhodlarga qiyoslash mumkin. Sababi Qorovulbozor tumanida Cho'lquvar massivida juda katta hududda yer o'zlashtirish ishlari ketyapti. Yana bir narsani aytishimiz kerak, bu loyiha davlatimiz rahbariga taqdim qilingan va ma'qullangan. Mana ko'rib turibsiz, kanal qazib keltirildi. Amu Buxoro kanalidan suv olib, mana shu kanalga tushganidan keyin mana shu atrofdagi 5000 gektar maydonda bog'lar bunyod qilinadi-da. Mana qarang, bugun ish bitibdi-da.
Bu qanchalik quvonchli ish bu. Bu yangi O'zbekistonni xayr barakasi desak bo'ladi bu kanallarni, mana bo'layotgan ishlarni. Husn aka, salomat bo'ling. Mana shu yerlar mana shu 5000 gektar o'zlashib, nafaqat 5000 gektar, bu yerda undan ham ortiq maydon bor. Ortiq maydon bor. 3 yil oldin kelgan ekaningiz, mana bu kecha kunduzga shunday aholini ko'ryapsiz. Yana 3 yildan keyin kelsangiz, bu yer jannat bo'ladi. Aholi ko'payib ketadi bu yerga. Fermerlarimiz ko'payib ketadi. Mana shu yerda hozir yo'lidan kelyapmiz. Hali yo'li tosh yo'lda. Yo'llar asfalt bo'lib, chiroqlar o'rnatilib, katta muzlatgichlar o'rnatilib, chorva kompleks deysizmi, haligi mevalarni qadoqlaydigan komplekslar deysizmi? Menimcha albatta bo'ladi bu yerda. Bo'ladi. Bundan keladigan atroflari bunday daraxtzor, uzumzor bo'ladi. Yaqin kunlarda qaqrab yotgan cho'lga shuncha yashillik ketdiki, demak Xudo ishlarimizga baraka beryapti. Albatta. Salomat bo'ling Husn aka.